Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi o'quv mashg'ulotimiz byudjet tashkilotlarida buxgalteriya hisob fani. Quyidagi mavzu bo'yicha sizlarga tushunchalar berib o'tib ketaman. Bugungi mavzuyimiz byudjet tashkilotlarida buxgalteriya hisobining usullari va funksiyalari. Byudjet tashkilotlarida buxgalteriya hisobi usullari quyidagilardan iborat bo'lib, bular ma'lum kuzatish natijalarini pul ko'rsatkichida ifodalash, qayd qilish hamda uni zarur yozuvlar yordamida tartibga solish, uning natijalarini aniqlashdan iboratdir. Bunday usullarga buxgalteriya hisob yozuvlarini hujjatga asoslanishi, yo'qlama qilinishi, baholash, kalkulyatsiya qilish, buxgalteriya shotlari, xo'jalik operatsiyalarini shu shotlarda qayd qilishni maxsus ikki yoqlama yozish tizimida yuritish, buxgalteriya balansini va hisobotini tuzishlar kiradi. Demak, buxgalteriya hisobi usullari bu o'z navbatida hujjatlashtirish, ya'ni buxgalteriya hisobi usullarining eng muhim elementi ekanligi bu 1938-yilda professor Galperin tomonidan isbotlangan. Yana bir usuli bu yo'qlama qilish, ya'ni inventarizatsiya bo'lib, dastlabki ma'lumot yetkazuvchi obyektlar ilg'amagan faktlarni aniqlashga yordam beradi. Ya'ni yo'qlama qilish bu sanash, tortish, o'lchash va hokazolar yo'li bilan korxona mol-mulkini ro'yxat qilish, ma'lumotlar hisobi ma'lumotlar bilan solishtirish, topilgan kamomad, ortiqcha narsalar, novvogarchilik va hokazolar tarzda farqlarni hujjat bilan rasmiylashtirish, bu farqlarning sabablarini va aybdorlarni topish iboratdir. Yo'qlama qilishning buxgalteriya hisobi usulining elementi ekanligi 1950-yilda professor Kiparisov tomonidan isbotlab berilgan. Undan keyingi yana buxgalteriya hisobi usullaridan yana biri bu baholash bo'lib turib, miqdor birligida ifodalangan ko'rsatkichlarni pul birligida ifodalashga qaratilgan hisoblanadi. Baholash bu xo'jalik mablag'lari, ularni tashkil topish manbalari va xo'jalik jarayonini pul o'lchovida ifodalash usulida namoyon bo'ladi. Baholash bu buxgalteriya hisobi usulining yana bir muhim elementi hisoblanib, bu 1948-yilda professor Afanasyev tomonidan isbotlangan va iqtisodiy adabiyotlarga kiritilgan. Bundan keyingi usulimiz esa kalkulyatsiya, ya'ni ishlab chiqarish xarajatlarining hajmini nazorat qilib, mahsulot narxini aniqlashga imkon beradi. Kalkulyatsiya qilish buxgalteriya hisob usullarining muhim elementi ekanligi iqtisodiy adabiyotda 1948-yili professor Afanasyev tomonidan kiritilgan. Buxgalteriya hisob obyektlarini ularning iqtisodiy mazmuniga qarab umumlashtirish bu hisobning shotlar tizimi yordamida amalga oshiriladi. Hisob obyektlarini operativ nazorat qilish, iqtisodiy turkumlash va joriy aks ettirishga xizmat qiladi. Buxgalteriya hisob obyektlarini buxgalteriya shotlari yordamida guruhlashtirish buxgalteriya hisob usulining muhim elementi ekanligi iqtisodiy adabiyotga Leontyev, Kedrov va Chinkovlar tomonidan kiritilgan bo'lib, xo'jalik operatsiyasini buxgalteriya hisobining shotlarida aks ettirish ikki yoqlama yozish usuli yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni ikki yoqlama yozuv bu Kiparisov tomonidan buxgalteriya hisobi usulining yana bir element sifatida kiritilgan. Buxgalteriya hisobi usuli deb dialektik usulga asoslangan holda xo'jalik jarayoni va operatsiyalarni hujjatlarda yoppasiga va uzluksiz qayd qilib, ikki yoqlama yozish usuli bilan shotlar tizimida pul ifodasida aks ettirish, hisob ma'lumotlarini to'g'riligini yo'qlama qilish yordamida aniqlash, ular asosida kerakli kalkulyatsiya, balans va hisobot tuzishga aytiladi.
Bundan tashqari yana buxgalteriya hisobining usullarida balansli usul hamda hisobot usullari mavjud bo'ladi. Balansli usulda xo'jalik resurslarining jamini bir yaxlitlikda va o'zaro bog'liqlikda solishtirish imkonini beradi. Hisobot xo'jalik faoliyatining natijalarini aniqlash va keyingi rejalashtirish zarur hisob-kitoblarni qilishga imkon beradi. Korxonaning moliyaviy xo'jalik faoliyatini boshqarish tizimida buxgalteriya hisobining funksiyalarini biz quyidagi chizmada ko'rib o'tishimiz mumkin. Buxgalteriya hisobining funksiyalari, ya'ni axborot funksiyasi, qolaversa uzviy aloqa funksiyasi, nazorat funksiyasi hamda tahliliy funksiya va mulkning saqlanishini ta'minlash funksiyalaridan iboratdir. Biz quyidagi 3-chi chizmada buxgalteriya hisobining uzviy aloqa funksiyasining paydo bo'lish jarayonini kuzatishimiz mumkin. Ya'ni boshqaruv obyektlari bu aktivlar, passivlar va moliya xo'jalik faoliyatlari ma'lumotlarni yig'ish, qolaversa ma'lumotlarni ro'yxatga olish va ma'lumotlarni bir tizimga keltirish, undan so'ng esa qaror qabullovchi shaxsga topshirishdan iborat mana shu uzviy bir-biri bilan aloqadorlikda demak olib boriladi. Mavzumiz bo'yicha ushbu demak tushunchalarni siz yana YouTube kanalimizga joylashtiramiz. O'shandan yana to'liq shaklda ko'rib o'rganishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun o'z tashakkurimizni bildirib qolamiz.